Daraxtga osilma, maymunlar! Oftobda turganini yema, отравление bo'lasan. Конфет mi? Ketdik, yeymiz. Mehmonga u joyiga qo'y. Man senga yema aytdim, joyga qo'y. Man buni suvga solib qo'y, yaxtay bo'lsin, keyin qoqamiz. Buni ham. Molga ham qolsin. Qizilchasi bor-ku mana. Oyda yegan to'q, kunda yegan so'q. Shu seniki, sekinroq ye. Ana zo'r bo'ldi-da. Yet. Tuya chaqildim-da. Yangi qilib bering. Ey, teshiladi. Kecha shuni yangi tikdim. Yemitilar. San ikkalang barvaqtroq yot, buni ertaga mol bozorga chiqarib sotamiz. Telpagi tushmasin yana. Ha, olib ber shuni. Yonadi, yonadi, qalbim ichra yonadi. Sen uyda o'tir, salqinginada. Onang bechora tashqarida ishlasin, ha? Hamma joyi shoxona bo'lmas, bo'yda qiz yo'q. Yevel jitillar. Amana qilyapman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama, mashina og'ziga tiqib qo'yma, do'ng'illama dedi. Arasida o'tamizmi? Ketdikmi? Ketdik. Ko'rpachalarni yiqitasan hozir. Qayt, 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 qayt. Ha, nimaga onam nima? Men bozorga ketyapman. Shovqin qilmasdan go'shtlarni yemay o'tirish, tushundingmi? Bizani ham olib keting. Ha, bo'l, oldimga tush. Lekin мороженое olib ber, жвачка olib ber desalaring, yirtaman. Leonardo Home. Ona, qayerga keldik? Ko'kcha darvozadagi Bagima 00 2ga. Patarlama, patarlama. Singlim, mana shu ikkala komplekt Bagimalar 69 dollardanmi? Ona, mamalar 89 dollardan ekan. Ha, qilib qo'y joyiga. Ona, ana biri 99 dollardan ekan. Voy, bunaqasi umuman bo'lmagan bola. Ona, mana usta, ona. San qochgin. Yoshlik sani o'ylamagan kim.